Taniysizmi o'zingiz? Kimni intervyu olayotganingizni bilasizmi? 2002-yil, 22 yil bo'ldi. 22 yil oldin 11 sinfni bitirganman. 28 yil. 20 yil. 38 yilga qarab ketyapti. 13 yil bo'ldi. Majida sinfdoshlarimizdan doimiy ko'rishib turamiz har doim. Albatta. Asqar degan o'rtog'im bor. Eng yaqin do'stim bu Muhabbatxon. Ba'zi birlari bilan. Chizmachilik. Fizika. Fizika bo'lgan. Hamma fanlarni yaxshi ko'rganman, chunki 5 olish mana har doim rejam bo'lardi, shuncha hammasini yaxshi o'qiganman. Mana misol qana xafa qilish, 1-2 marta darsdan qochishlar bo'lgan, boshqalar bo'lgan, lekin xafa qilgan paytlarimda bo'lgan. Sargan paytlarimda bo'lib turgan. Bo'lgan. Shu vazifani bajarmaganimizda xafa bo'lardilar. Albatta. Menga konsert tashkilot etasan degan, men aytmayman degan. Albatta bo'lgan, lekin afsus qilaman. Juda ham kam holatlarda deyarli xafa qilmaganman. Hozir ham yonimda u ayolim meni sinfdoshim bo'ladi. Birinchi muhabbati va oxirgi muhabbatim bitta. Bilasiz, menga yaxshi ko'rsa va men eta olmay yurganman, uyalardim. Hozir aytsam uyga kira olmayman. Albatta. O'g'il bola shoda qiz bo'lganman, lekin institutda bo'lgan. Menda birinchi muhabbat bo'lmagan maktabda. Juda ham ko'p emas, ko'p qochganman. Qochganman, ha. Yo'q. Barsam qochmaganman. Yo, shikoyat qilib chaqirishmagan, ungacha olib bormaganmiz, lekin har doim kelganda maqtov eshitib ketgan. Albatta bo'lgan anaqa. Yo'q. O'g'il bolalarni ham urganligim uchun. Yo, faqat maqtov eshitgan oilalarimiz bor maktabda. Bilim, tarbiya, kelajak. Juda ham muqaddas dargoh. Do'stlik, beg'uborlik, ilm. Maktab bu ilm ko'chasi. Bolalik, baxt, orzular.